kunduzi fonar yoqib ham men aytgan narxda bu territoriyadan 3 xonalik uyni topishning iloji yo'q. Eslaringizda bo'lsa kerak, mana shu kvartirani 37 ming dollarga reklama qilgan edik. Pul kerakligi uchun hozir real narxda chiqaramiz. Narx oxirida bo'ladi. Kuzatishga davom eting. 4 etajli panelli domning birinchi qavatida joylashgan proyekt bilan tanishtirishni boshlayman. Asosiy kirib chiqish eshigi almashtirilgan. Birinchi xona, ikkinchi xona, to'rtta kladovka, uchinchi xona. Ikki taraflama proyektga ega shayxlolarning shundoqqina ro'parasida joylashgan. Eng asosiysi tashqi tomondan trezalari Aquaplast trezalari bilan almashtirilgan. O'zingiz uchun remont qilib mazza qilib yashashga zo'r kvartira. Uylari ham katta 75 metr kvadratdan iborat, plus minusni hisobga olganda tashqi tomondan mana bunday himoya vositasida rushotkalar qilingan. Kattagina огород mavjud. Mashina qo'yishda hech qanday muammo bo'lmaydi. Narx qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Sanuzellari alohida. Bu esa uyning yuvinish xonasi, uyning oshxonasi. Ushbu kvartiraga 34.500 dollar so'rashmoqda. Bunday shans har kuni ham bo'lavermaydi. Pastda telefon nomer qoldiramiz. Qo'rqmasdan telefon qilib kelaverasiz.